ro'zani uyqu bilan o'tqazganlar ro'zani savobini endi qiyomatdaemas tushida oladi endi degan ekan bu ramazon oyi degani azizlar bu uyqu oyi dangasalik oyi yemish oyi emas esimi borida shu yerda oziq ovqat savdogarlariga bir murojaatimni aytmoqchiman m xudo xohlasa kanalimizga joylaymiz shu so'zlarni kerak bo'lsa toshkentdagi butun respublikaga oziq ovqat tarqatadigan akalar ukalarga ham murojaat qilamiz balkim siz mastdirsiz o'sha har bitta sohani eng katta savdogari bo'ladi butun respublikaga tarqatadi katta savdogarligi uchun xuddi shu singari oziq ovqat ham shu o'zimizdagi do'konlar sotuvchilar toshkentga borib olib kelib sotadi balki yo shu sun'iy ravishda narxini oshirib olyapti yo o'shayoqdan oshyapti endi manga qorong'i shuning uchun hammalariga optim murojaat qilmoqchiman oziq ovqat sotuvchilarga bilaks ak o'n bir oy qildingiz foydangizni o'n bir